Happy birthday, Captain Tom, Daddy Grandpa. Happy birthday to you. İkinci jahon urushi faxriysi Kapitan Tom 100 yillik tug'ilgan kunini noodatiy yo'lda nishonlashga qaror qilgandi. Mamlakatda koronavirus keng tarqalgan vaziyatda. Ko'plar unga qarshi kurashga, baholi qudrat hissa qo'shishga harakat qilayotgan bir sharoitda 100 yoshli qariyaning qo'ldan nima ham kelar deb o'ylaysiz. Ammo u o'z hovlisida aylanasiga yurib, odamlardan bu amal uchun pul xayriya qilishlarini so'radi. Dastlab maqsadi tug'ilgan kuniga qadar Britaniya sog'liqni saqlash tizimi uchun 1000 dollar yig'ib bermoqchi edi. Ammo natijada uning shijoatiga tahsin o'qigan insonlar kam emas, ko'p emas 36 million dollar xayriya qilishdi. Umrimda bu kabi voqeani boshdan kechiraman deb hech o'ylamagandim. Qayerda bo'lmang, hammangizga tashakkur bildiraman. Uning bu qadar olamshumul muvaffaqiyatini olqishlash uchun tug'ilgan kunida Britaniya havo kuchlari uchoqlari ko'kka ko'tarildilar. Kapitanga qirolicha tomonidan faxriy polkovnik unvoni ham berildi. Bosh vazir esa video tabriknoma yo'lladi. Kapitan Tom, men 100 yoshingiz qutlug' bo'lsin deganimda bilamanki butun xalq nomidan gapirayapman. Sizning qahramonona amalingiz butun mamlakatni ruhlantirib yubordi. Kapitan Tomga mamlakat va jahonning turli burchaklaridan 140 000 tabriknoma yuborildi va ular mahalliy maktabda namoyishga ham qo'yildi.